Assalomu alaykum. Asiya fasad klinker ishqibozlari, mana navbatdagi uyimiz mana bitish holatida turibdi, xudo xolasa. Mana bu lazer ko'rinishdagi oq, sho'pi mokri svetdagi toshlarimiz. Tagiga mana silliq so'killarimizdan qilib berdik. Xudo xolasa bunga laks sepilmagan holati bu. Laks sepilsa bir xil holatga o'tib, juda blisko yaltirab chiroyli bo'lib qoladi. Mana ozgina joylari qoldi mana orqa tomonda. Mana ko'rib o'tsalaring bo'ladi. Xudo xolasa mana etlariga mana tunikafon ketadi, so'kildi ustiga. Mana burchaklar tunikafon bilan bekiladi. Bu burchaklar tunikafon bilan bekiladi. Mana ko'rib o'tsalaring, ular juda chiroyli chiqibdi. Obyektimiz 210 kvadrat atrofida. Mana derazalar atroflariga, mana bu joylarga tunikafon ketadi. Mokri tunika juda chiroyli chiqadi. Mana Xudo xolasa kim bu fasadni plitkaga qiziqish bo'lsa, bu devor tanlamaydi. Pena blok, shlaka blok, xomg'ish, pishgan hammasiga ketaveradi mana. Sho'r chiqadigan uylar hammasi plitkani orqasida qoladi. Sho'r chiqadigan uylar ham mana shu plitkani qilasizlar, qutulasizlar sho'rdan. O'sha yerda kalit turib, mana jo'rachirol chiqdi. Bu fasadni plitkalarimizga zakazlar qabul qilaveramiz. O'zbekiston bo'yicha kelishgan narxlarda dastavkaga jo'natib beraveramiz. Bizda har xil tur toshlarimiz bor, har xil turdagilari. 3D ko'rinishi, har xillari bor. Bu ham juda chiroyli chiqqan, lazer ko'rinishdagi toshimiz juda chiroyli chiqdi mana. Bu biznesga qiziqqan aka-ukalarga qoliplarni ham ishlab chiqaramiz. Kelib yotib o'rganib ketishlari mumkin. Bizning manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Bizda YouTube, Instagram, Telegram kanallarida kuzatib borishlaringiz mumkin.